Hammaga assalomu alaykum. Bugun sizlar bilan 14-darsimizni boshlaymiz. Bugungi darsimizda aopoda, aoposeyo va kelasi zamon qo'shimchasi koyeyo mavzularini o'tamiz. Tog', san, g'or, to'ngul, sharshara, pokpo, ko'l, ho'su, daryo, kang, dengiz, pada, orol, som, issiq buloq, o'nchon, tarixiy joy, yujoqchi, milliy qishloq, minsokchon, istirohat bog'i, norikongvon, serial olingan joy, drama 촬영지, chiroyli, arimdapta, mashhur, taniqli, yu명하다, chiroyli manzara, 경치가 좋다, odamlar samimiy, saramdiri chinjolhada. Birinchi grammatikamiz aopoda. Fe'l negiziga qo'shilib, urinish, sinash yoki tajribadan o'tkazish ma'nolarini bildiradi. Buyruq gapga ham qo'llaniladi. O'zbek tiliga biror bir ish harakatini qilib ko'rmoq deb tarjima qilinadi. Agar so'zimiz unli a yoki o harfi bilan tugalsa, apoda qo'shimchamiz qo'shiladi. So'zimiz hada bilan tugalsa, hada hepodaga o'zgaradi. Va qolgan holatlarda esa opoda qo'shimchamiz qo'shiladi. Kada bormoq, anta o'tirmoq. Bu so'zlarimizdan da qo'shimchamizni olib tashlagandan keyin oxirgi unli harflariga qaraymiz. Oxirgi unli harflari a unli harfi bilan tugalganligi uchun so'zimizga apoda grammatikamizni qo'shamiz. Kada bormoq fe'limiz kapoda, anta o'tirmoq fe'limiz anjapodaga o'zgaradi. Kada bormoq, kapoda borib ko'rmoq. Anta o'tirmoq, anjapoda o'tirib ko'rmoq. Kongbuhada o'qimoq, undonghada sport bilan shug'ullanmoq. Bu so'zlarimiz oxiri hada bilan tugalganligi uchun hada hepodaga o'zgaradi. Shunda kongbuhada so'zimiz kongbuhepoda, undonghada so'zimiz undonhepodaga o'zgaradi. Kongbuhada o'qimoq, kongbuhepoda o'qib ko'rmoq. Undonghada sport bilan shug'ullanmoq, undonhepoda sport bilan shug'ullanib ko'rmoq. Va qolgan holatlarda opoda grammatikamizni qo'shamiz. Mokda yemoq, mogopoda yeb ko'rmoq. Ilkda o'qimoq, ilgopoda o'qib ko'rmoq. Apoda, opoda. Bu grammatikamizni buyruq gapga qo'llash uchun apoda so'zimizdan da qo'shimchasini olib, seyo buyruq qo'shimchamizni qo'shamiz. Masalan, kada bormoq, kaboseyo borib ko'ring. Anta o'tirmoq, anjaposeyo o'tirib ko'ring.
Mo'kta yemoq. Mogoposeyo yeb ko'ring. Ikta o'qimoq. Ilgoposeyo o'qib ko'ring. Kongbuhada o'qishda o'qimoq. Kongbuheposeyo o'qishda o'qib ko'ring. Undonghada sport bilan shug'ullanmoq. Undongheboseyo sport bilan shug'ullanib ko'ring. Hambon to taraheboseyo yana bir bor qaytarib ko'ring. 30분만 to 기다려봐요 yana 30 daqiqa kutib turing. Hanbon bir bor. To yana. Tarahada qaytarmoq. 30분 30 daqiqa. Man faqatgina. Kidarida kutmoq. I o'sil iboposeyo bu kiyimni kiyib ko'ring. 한국에 있을 때 여행을 많이 해보고 싶어요. Koreyadaligimda ko'p sayohat qilib ko'rishni xohlayman. Chejudoye 가봤어요? Cheju oroliga borib ko'rganmisiz? Ne, 가봤어요. Karim시도 한번 가보세요. Ha, borib ko'rganman. Karim, siz ham borib ko'ring. Sayohatni rejalashtirmoq. 여행을 계획하다. 여행을 계획하다. Sayohatga tayyorgarlik ko'rmoq. 여행을 준비하다. 여행을 준비하다. Chiptani sotib olmoq. 표를 사다. 표를 사다. Tunab qoladigan joyga buyurtma bermoq. 숙소를 예약하다. 숙소를 예약하다. Yukni joylashtirmoq. Chimil sada. Chimil sada. Jo'nab ketmoq. Chulbalhada. Chulbalhada. Yetib kelmoq. Tojakhada. Tojakhada. Yukni ochmoq. Chimil pulda. Chimil pulda. Joylashmoq. Mukta. Mukta. Muzeyni tomosha qilmoq. Pakmulguanil kvanlamhada. Pakmulguanil kvanlamhada. Festivalni tomosha qilmoq. Chukcheril 구경하다. Chukcheril 구경하다. Esdalik sovg'alarini olmoq. 기념품을 사다. 기념품을 사다. Va bugungi oxirgi mavzuyimiz kelasi zamon qo'shimchasi. Agar so'zimiz pachin bilan tugalsa, koyeyo qo'shimchamizni qo'shamiz. Agar so'zimizda pachin bo'lmasa, koyeyo qo'shimchamizni qo'shamiz. Ikta, chikta bu so'zlarimiz pachin bilan tugalganligi uchun koyeyo qo'shimchamizni qo'shamiz. Shunda o'qimoq ikkita so'zimiz koyeyo o'qiyman. Chikta rasmga olmoq so'zimiz koyeyo rasmga olaman deb tarjima qilinadi. Chada, oda bu so'zlarimizda pachim yo'q bo'lganligi uchun koyeyo qo'shimchamizni qo'shamiz. Chada uxlamoq. Chalkoyeyo uxlayman. Oda kelmoq. Olkoyeyo kelaman. O'nil 저녁을 어디서 먹을 거예요? Bugun qayerda tushlik qilasiz? 집에서 먹을 거예요. Uyda ovqatlanaman. 이번 연휴에 뭐 할 거예요? Bu dam olish kunlari nima qilasiz? 친구를 만나러 부산에 갈 거예요. Do'stlarim bilan uchrashgani Busanga boraman.
오늘 수업은 여기까지입니다. 수고하셨어요.